Navbatdagi lavhamiz valyutaga oid jinoyatlar haqida. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari va chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida katta miqdordagi valyuta qimmatliklarining noqonuniy tarzda qo'shni davlatga olib chiqilishiga chek qo'yildi. Shuningdek, poytaxtimizda soxta valyuta savdosi bilan shug'ullanuvchi guruh ham qo'lga olindi. Bugun respublikamiz hayotining barcha jabhalarida islohotlar olib borilayotganligiga qaramasdan, qo'shtirnoq ichidagi ishlarmonlar xorijiy valyutalarning nafaqat noqonuniy aylanmasi bilan shug'ullanishmoqda, balki qalbaki chet el kupyuralarini muomalaga kiritishga ham urinishmoqda. Xususan, Davlat xavfsizlik xizmati Andijon viloyati boshqarmasi xodimlari va chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari tomonidan Xo'jaobod tumani Yangi Farg'ona mahalla fuqarolar yig'inidagi chegara oldi hududida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida katta miqdordagi xorijiy valyutaning noqonuniy ravishda mamlakatimizdan olib chiqib ketilishiga chek qo'yildi. Mahalliy fuqaro Xoliqulov Nosirjon 180 ming AQSh dollarini chegara to'sig'i ustidan uloqtirish orqali qo'shni Qirg'iziston Respublikasiga o'tkazmoqchi bo'lgani do'shlandi. Dastlabki surishtiruv harakatlari davomida aniqlanishicha, Xoliqulov 200 ming so'm evaziga ushbu chet el valyutasini davlat chegarasidan o'tkazib berish kerak bo'lgan. Hozirda fuqaro Xoliqulovga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ish qo'zg'atilib, xorijiy valyutaning haqiqiy egasini aniqlash bo'yicha chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Endi qalbaki xorij valyutasi bilan bog'liq holatga e'tiboringizni qaratamiz. Davlat xavfsizlik xizmati Buxoro viloyati boshqarmasi xodimlarining Bosh prokuratura huzuridagi departamentning hududiy boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazgan tezkor tadbir natijasida Buxoro shahrida katta miqdordagi qalbaki xorij valyutasining muomalaga kiritilishiga chek qo'yildi. Xususan, mamlakatimizga yashirincha olib kirilgan soxta chet el valyutasini Toshkent shahrida yashovchi Husan Tohirov va Mohirjon Tolibjonov sotish maqsadida Buxoro shahriga olib borishadi. Ular qalbaki 88,450 AQSh dollarini 34 ming AQSh dollariga sotgan vaqtlarda ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Shuningdek, ularning yonida yana 10,050 soxta AQSh dollari borligi ma'lum bo'ldi. Tezkor tadbir davomida jami 98,500 qalbaki AQSh dollari musodara qilindi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ish qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.